Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun biz sizlar bilan tosh davrini o'rganamiz. Tosh davri bosqichlari. Nima uchun tosh davri deyilgan ekan? Inson ilk paydo bo'lgan davrdan boshlab u hayotda yashash uchun unga kerakli bo'lgan ba'zi bir qurollar bo'lgan. Ov qilish uchun, hayotda yashash uchun mana shunday dastlabki qurollar bular toshlardan yasalgan edi. Shuning uchun arxeolog hamda tarixchi olimlar tomonidan bu davr tosh davri deb atala boshlandi. Tosh davri insoniyat hayotidagi eng katta davr hisoblanganligi uchun uni olimlar qismlarga bo'lib o'rganadilar. Ya'ni paleolit, mezolit, neolit hamda eneolit. Paleolit bu barcha so'zlar yunon tilidan olingan bo'lib, ularning ma'nosi quyidagilardan iborat. Paleo qadimgi, litos tosh, mezolit mezo o'rta, litos tosh. Neo yangi, litos tosh. Enio esa mis degan so'zni bildirib, bu davrdan boshlab insoniyat dastlab metallardan foydalana boshlagan. Eneolit mis tosh davri degan ma'noni anglatadi. Aziz tinglovchilar, endi biz sizlar bilan tosh davrlarining qismlarini, davrlarini bilib olamiz. Paleolit miloddan avvalgi 1 million yil avval boshlanib, 12 ming yillikda tamom bo'lgan. Mezolit 12 ming yillikda boshlanib, 7 ming yillikda o'z nihoyasiga yetgan. Neolit 6-4 ming yilliklarni o'z ichiga oladi. Eneolit esa 4-3 ming yilliklarni o'z ichiga oluvchi tosh davri hisoblanadi. Paleolit boshqa tosh davrlari orasida eng uzoq davom etgan tosh davri hisoblanadi. Shu sababli paleolitni o'rganish uchun olimlar uni 3 qismga bo'ladilar. Ilk, o'rta hamda so'nggi paleolit deyiladi. Ilk paleolit 1 million yil avval boshlanib, 100 ming yil avval miloddan avvalgi 100 ming yillikda yakun topgan. O'rta paleolit esa 100 ming yillikda boshlanib, 40 ming yillikda o'z nihoyasiga yetgan. So'nggi paleolit 40 ming yillikda boshlanib, 12 ming yillikda o'z nihoyasiga yetgan hisoblanadi. Tosh qurollari. Keling, aziz tinglovchilar, endi biz sizlar bilan tosh qurollarini o'rganamiz. Tosh qurollari. Dastlabki tosh qurollari bu choperlar hisoblanadi. Choperlar bodomsimon shaklga ega bo'lgan va uch tomoni o'tkirlangan, qirra bo'lgan tosh qurol hisoblanadi. U eng qadimgi tosh qurol va ilk hisoblanadi. U bilan qadimgi odamlar yerni kovlab, ildizlarni kovlab olishgan, ildiz mevalarini kovlab olishgan. Keyingisi esa kesuvchi, parmalovchi tosh qurollari vujudga kelgan. Bu kesuvchi, parmalovchi tosh qurollar, ya'ni aralash, kesish, shoxshabalarni kesish, mevalarni daraxtdan kesib olish, hayvonlarni terisini shilish uchun kerak bo'ladigan mana shunday tosh qurollar bo'lgan. Asta-asta takomillashuv natijasida esa asta-sekin chopqi, tosh pichoqlar vujudga kelgan. Va eng so'nggisi esa tosh qurollarni bu mikrolitlar hisoblanadi. Mikro kichik degan ma'noni anglatadi. Litos esa biz bilganimizdek tosh degan ma'noni anglatadi. Mikrolitlar insoniyat endi qo'pol tosh qurollardan mayda tosh qurollarga o'tib, ulardan foydalana boshlagan. Keling, biz sizlar bilan endi paleolit davri kashfiyotlarini o'rganamiz. Ilk paleolitning kashfiyotlari dastlabki tosh qurollar, ya'ni choperlar edi. Keyingisi esa o'zlashtiruvchi xo'jalik, ya'ni ilk paleolit davrida yashagan ilk insonlar tabiat ularga nimani bersa, shuni o'zlariga o'zlashtirib borganlar. Ya'ni mayda kemiruvchi jonivorlarga ov qilishgan, ildiz mevalarni, ildizlarni kavlab yeyishgan, terib termachilik, rezavor va boshqa mevalarni terib iste'mol qilgan. Ular boshqa hech narsani bilmaganlar. Shu sababli bu davr aynan tabiatdan o'zlashtirish davri hisoblanib, tabiat bergan narsalarni iste'mol qilish davri hisoblanadi. Bu davr esa olimlar tomonidan o'zlashtiruvchi xo'jalik davri deb ataladi. Keyingisi, biz o'rta paleolit davrini o'rganadigan bo'lsak, o'rta paleolit davrida ilk diniy dunyoqarashlar vujudga kela boshlagan. Ya'ni o'rta paleolit davrida yashagan insonlar nima uchun tun kun bilan alishyapti? Nima uchun fasllar almashyapti? Quyosh, yulduzlar qayerdan kelib chiqqan?
Ulum, nima uchun ulum bor insonlar yoki bo'lmasa ularni atrofidagi hayvonlar nima uchun o'lyapti? Mana shunday narsalar haqida ular fikrlay va o'ylay boshlagan. Shunday qilib insonlar o'zlarini aqli yetmagan narsalarni bu mo'jizaviy bir narsa va ulardan ko'ra kuchliroq bir narsa hayotda borligiga ishona boshlaganlar va ular mana shu o'zlari bilmagan narsalarni hammasini ruhlar bilan bog'laganlar. Ya'ni daraxtni o'zini ruhi bor, suvni o'zini ruhi bor, hayvonlarni o'zlarini ruhlari bor va ularni xayolida hamma narsani o'zini ruhiga ega bo'lgan. Bu din esa ilk din hisoblanib, ilmiy tilda animizm deb ataladi. Bunday diniy qarashlar mavjudligini isboti sifatida esa Surxondaryo viloyatining Boysun tog'laridan topilgan teshiktosh g'ori hisoblanadi. Teshiktosh g'oridan Neandertal bolaga tegishli bo'lgan 8-9 yoshli bolaning suyaklari topilgan. Uning atrofida mayda kemiruvchi jonzotlar, suyaklari, shu bilan birga chopper tosh qurollari va turli xil o'simliklarning urug'lari topilgan. Eng qizig'i bu bolani aynan hayoti keyin ham davom etadi, ya'ni o'limdan keyingi hayoti bor, u yashash kerak degan ma'noda uni oldiga turli xil ovqatlarni qo'yib qo'yilgan edi. Mana shu narsa bizga insonlarda ilk diniy qarashlarning vujudga kelganini isbotlab bera oladi. Undan tashqari biz Lasko, Kapovaya g'orlaridan topilgan mana shunday qoyatosh suratlari isbotida ham biz ko'rishimiz mumkinki, u yerlarda ov boshlanishi vaqti, ov davomida bo'layotgan mana shu diniy marosimlar yoki gulxon atrofidagi diniy raqslar tasvirlangan. Va bular ham aynan mana shu diniy qarashlarning mavjudligini isboti hisoblanadi. O'rta paleolit davrida tabiiy olovning kashf qilinishi. Diqqat qilamiz, tabiiy olov, ya'ni inson hali o'zi olovni yoqa olmagan, lekin tabiat tomonidan berilgan, ya'ni chaqmoq natijasida o'rmonga o't ketib mayda-mayda mana shunday gulxonlarni saqlashni o'rgangan va bu olovdan foydalanishni o'rgana boshlagan. Unda ovqat pishirib yeyishni, isinishni va uning atrofida, ya'ni olovni atrofida insonlar uchun xavfsiz ekanligini ular tushuna borganlar va mana shunday olovlardan ular foydalana borganlar. Endi so'nggi paleolit davrini o'rganadigan bo'lsak, so'nggi paleolit davrida parmalovchi va kesuvchi qurollarning vujudga kelgani va insoniyat urug'chilik jamiyatidagi ona urug'ning vujudga kelishi, ya'ni ona urug'ning boshlig'i va onaning atrofida qarindoshlarning yig'ilish davri hisoblanadi, ya'ni matriarxat davri. Taqinchoqlar, bilamizki, matriarxat, ya'ni ayollar oilada ustun. O'z-o'zidan biz ulashimiz mumkinki, har bir ayol nimani yaxshi ko'radi? Albatta, bezanishni yaxshi ko'radi. Siz buni bog'lab ketishingiz mumkin. Ona, ya'ni ayol boshqaruvi va ayolni bezanishi uchun taqinchoqlar, munchoqlar, uzuklar va tumorlar, ya'ni toshdan yasalgan, turli xil rangli toshlardan yasalgan mana shunday ayollar uchun bezaklarni shakllangan davri ham hisoblanadi. Yana bu davrga kelib, biz bilamizki, ilk paleolitdan boshlangan yer yuzini sovuq havo oqimi kirib kela boshlagan va muzlik davri boshlangan. Shunday qilib odamlar savqati boshlagandan keyin albattaki o'z-o'zidan nima qilinadi ular? Albatta kiyim kechaklar, ya'ni turli xil hayvon terilaridan ular kiyim kechaklar, kiyimlar tikib kiya boshlashgan. Lekin bu kiyimlarni biz hozirgi kiyimlar bilan tenglashtirishimiz, ya'ni yengi bir yoqasi bor ko'ylaklar emas. Aynan terilarni turli xil arqonlar, o'simliklardan yasalgan arqonlar bilan boylash orqali mana shunday kiyimlarni vujudga kelganini aytishimiz mumkin bo'ladi. Suniy olov. Endi inson tosh qurollarini yasash davrida toshni toshga ishqalash natijasida chiqqan uchqundan olovni paydo bo'lishini bilib qoldi. Va u endi asta-sekinlik bilan toshni toshga ishqalash hamda tayoqlar bilan tayoqchani ishqalash orqali o'zi olov yaqishni o'rgandi va suniy olov kashf etildi. Shu bilan birga ilk turar joylar o'z-o'zidan ulanib ketadiki, ya'ni sovuq havo oqimi, kiyim kechak kiyapmiz, ayollar sababli taqinchoqlar kashf qilinyapti va albattaki odam inson endi asta-sekinlik bilan turar joy bilan yashashni, ya'ni uylarda yashashni o'rgana boshlayapti. Mezolit davri o'zini o'q yoyning kashf etilishi bilan boshlangan davr hisoblanadi.
Şunu bilib olishimiz kerakki, mezolit davrida muzlik davri orqaga chekina boshladi. Havo yana eliy boshladi. İnsanlar endi yer yuzining turli joylariga asta-sekinlik bilan yoyila boshladilar. Faqatgina ekvator va havo issiq bo'lgan hududlardan asta-sekinlik bilan ular yer yuzining boshqa joylariga ko'chib bora boshladilar. O'q yoyini kashf qilinishi. İnsan o'q yoyini kashf qilishi bilan u endi ovning baroridan kelishini va turli xil faqatgina katta-katta hayvonlarga o'ra qavlash orqali emas, mayda jonzotlarga, tez yuguruvchi jonzotlarga ham ov qila boshladi. Buning natijasida esa hayvonlarni qo'lga o'rgatish boshlandi. Ya'ni endi faqatgina o'ldirib, ya'ni katta toshlar yoki o'ralarga tushirib hayvonlarni o'ldiribgina ovlash emas, ularni yaralash orqali va yaralangan ko'plab hayvonlarni ovlash imkoniyati o'qiyo yaratib bergandan keyin, ya'ni bugun qorni to'ygan odamlar ba'zi bir hayvonlarni yaralangan bo'lsa ham, ularni ba'zilarini keyinga qoldiradigan bo'ldilar. Bu esa u hayvonlarni yaralarini tuzalib ketishi va insonlar qo'lida oziq-ovqat zaxirasi sifatida qolishiga olib keldi. Bu esa o'z navbatida uy hayvonlarini vujudga keltirdi. Dastlabki inson tomonidan qo'lga o'rgatilgan hayvon bu bo'ri hisoblanadi. Yoki bo'lmasam yovvoyi it deyishimiz ham mumkin. Endi ilk chorvachilik. Boyiga aytganimizdek, hayvonlar qo'lga o'rgatila boshlagandan keyin zaxira sifatida saqlanayotgan boshqa hayvonlar o'z-o'zidan nimani keltirib chiqaradi? Albatta chorvachilikni. Demek o'q yoyining kashf etilishi chorvachilikning vujudga kelishiga sabab bo'lgan ekan. Endi ziroatchilik. Endi biz bilamizki, asosan ziroatchilik bilan ayollar shug'ullanganlar. Ya'ni erkaklar ov qilgani ketgan paytda ayollar o'zlarini farzandlarini yelkalariga olgan holda, qo'llaridan ushlagan holda yaqin atrofdagi, ya'ni ular yashagan manzilgohlarning yaqin atroflaridan turli xil o'simliklarning urug'lari mevalarini terib kelganlar va uylarga olib kelishgan. Buning natijasida esa ular to'kilgan, sochilgan urug'larni o'sib chiqayotganliklarini sezib qolganlar va ortiqcha urug'larni uylari atrofiga sepishni o'rgandilar. Ya'ni bu ularga nimani berdi? Uzoqqa borib oziq-ovqat qidirishni emas, uy yaqinida o'zlariga oziq-ovqat zaxirasini yaratish imkonini berdi. Va demak, biz bundan bilamizki, aynan ziroatchilik, ya'ni dehqonchilikning asoschilari bu albatta ayollar hisoblangan. Tosh qurollarning takomillashuvi. Mezolit davrida insonlar endi faqatgina og'ir tosh qurollardan emas, parmalovchi, silliqlovchi tosh qurollardan ham foydalana boshladilar. Ya'ni toshga ishlov berishning umuman yangi texnologiyalari vujudga keldi. Neolit davri. Neolit davri o'z so'zi bilan aytilibdiki, yangi davr. Ya'ni tosh asrida katta biz o'zgarishlarga olib kelgan yangi bir davr hisoblanadi. Neolit davri o'zining mikrolitlari bilan mashhur hisoblanadi. Mikro ya'ni mayda tosh. Ya'ni bu davrga kelib, barcha katta-katta tosh qurollardan insonlar voz kechib, uchuvchikirlangan, mayda, ushlash uchun, olib yurish uchun yengil bo'lgan kichik-kichik toshlardan tosh qurollar yasay boshlaganlar. Bu esa albatta mehnat qurollarini, ov qurollarini takomillashuviga, ya'ni rivojlanishiga olib keldi. Sopol idishlar. Biz boyaga aytganimizdek, insonlarda nima vujudga keldi? Ya'ni chorva, qo'y, echkilarni ular qo'lga o'rgata boshladilar. Va shu bilan birga ularda endi ziroatchilik, ya'ni dehqonchilik bor. O'z-o'zidan kelib chiqadi. Har bir narsa hayotda bir-biriga bog'liqdir. Buni hammamiz bilamiz. Demak, qo'shimcha zaxira ovqati bo'lgandan keyin insonlar uni nimadadir saqlashi kerak edi va ular albatta buning uchun turli xil usullarni o'rganib ko'rdilar, foydalanib ko'rdilar. Barglarga o'rab ko'rishdi yoki bir narsalarda saqlayish boshlashdi. Bu esa o'z davrida sopol buyumlarning, ya'ni sopol idishlarni yasalishiga olib keldi. To'g'ri, bu sopol idishlar hali u darajada mukammal, u darajada pishiq, puxta sopol idishlar emas edi. Lekin bu insoniyat tarixida albatta idish-tovoq, ya'ni biz sizlar bilan hozir ishlayotgan kosa, piyola, choynaklarning bir bobolari deyishimiz mumkin bo'ladi. Demak, paxsa uylar. Odamlar endi nafaqatgina chaylaga o'xshagan uylarda o'zlari uchun sharoit yaratishga kirisha boshladilar va sopol, ya'ni loydan narsa yasashni o'rgangan odamlar endi mana shunday loylardan albatta nima yasashni, g'isht yasashni o'rganib oldilar va mana shu g'ishtlar orqali ular o'zlariga endi
uylar ham qura boshladilar. Utroq turmush tarzi. Uy bo'lgandan keyin insonlar albatta endi oziq-ovqat topish uchun uzoq-uzoq yurtlarga ko'chib yurishlari, to'dalashib yashashga hojat qolmadi. Odam asta-sekin utroqlasha boshladi. Ya'ni bir joyda muqim tarzda yashashni o'rganishdi. Ishlab chiqaruvchi xo'jalik. Dastlabki odamlar esingizda bo'lsa, tabiat nimani bersa, shunga qorinlarini to'yg'izib yashayverganlar. Agar tabiat hech narsa bermasa, bu ularni halokatiga olib kelgan edi. Endigi Neandertal odamlar, ya'ni Neolit davrining Kromanyon odamlari, Neandertal odamlari esa ular kim ekanligini biz sizlar bilan keyingi darsimizda albatta o'rganamiz. Eng qadimgi odamlar haqida sizlarga albatta ma'lumot berib boraman. Demak, bu davrdagi odamlar endi hamma narsani o'zlari ishlab chiqara boshladilar. Chorva mollari bor. Ular o'zlari chorva orqali oziq-ovqatni yig'a boshladilar. O'zlari ekishni o'rganishdi va undan hosil olishni o'rganishdi. Bu esa endi ishlab chiqaruvchi xo'jalik deyiladi. Ya'ni inson endi faqatgina tabiat bilan bog'liq bo'lmadi. U endi o'zini o'zi boqishni ham o'rganib oldi. Eneolit davri. Eneolit davri bu dastlabki metalning inson hayotiga kirib kelish davri hisoblanadi. Mis. Dastlabki inson tomonidan foydalanilgan albattagi bu metal hisoblanadi. Misning kashf etilishi Eneolit davrining kashfiyoti hisoblanadi. Ko'p xonali uylar qura boshladilar. Bir xonali katta-katta uylar emas, bo'lingan ko'p xonali uylarni qurishni boshlab yubordilar. Sug'orma dehqonchilik. Bu davrgacha ular albattaki tabiatga albatta bog'liq edilar. Ya'ni ular dehqonchilik qilgan paytda yomg'ir yog'ishini kutishga majbur edilar. Lekin endi odamlar albatta daryolar, yaqin atrofdagi ko'lmaklar yoki bo'lmasam ariqlardan endi o'zlari uchun sug'orma dehqonchilikni vujudga keltirdilar. Ya'ni ariqlar kavlab olib kelish va bu ariqlar orqali o'zlarining o'simliklarini sug'orishga o'rgandilar. İlk shahar davlatlarining vujudga kelishi. Kichik insonlar endi katta-katta hududlarda qo'shni bo'lib yashashni va bu albatta kichik shahar davlatlarini vujudga kelishiga olib keldi. Kulolchilik xumdonlari. Aytganimdek, Neolit davridagi hali sopolar unchalik mustahkam emasdi. Odamlar mana shu yasayotgan sopol idishlari qanday qilsa mustahkam bo'ladi, uzoq chidab beradi, darhol sinib ketmaydi degan o'y fikrlar bilan band bo'lishgan. Va bu narsa shunga olib keldiki, endi ular aynan mana shu loyni xumdonlarda pishirilsa, albatta u endi ko'proq chidamliroq bo'lishini o'rgandilar va kulolchilik xumdonlari hamda sopol idishlarga bezaklar bera boshladilar. Demak, bu bezaklar dastlabki oddiy bezaklar, ya'ni barg, qushlar yoki bo'lmasam tabiatdagi ba'zi bir gullarning ramzlari edi. Mana shunday belgilar tushirilgan idishlardan foydalana boshladilar.